hammaga xayrli kech ismim abduvali beberbank kompaniyasidan hamkorlik qilaman hozir man beberonk kompaniyasidan dekabr oyiga olgan bonusimni plastik kartamga ge chiqarganman shuni ko'rsatmoqchiman shaxsiy kabinetimga kirib demak kompaniyamiz saytini terasiz shaxsiy kabinetga kirasiz kirganingizdan keyin elektron koshelogingiz bo'ladi вот elektron koshelogigizda вevestи средства degan tugmachani bosasiz man bugun mana ko'rib turibsiz sanani 2022 yil nol bir nol paytida soat 12.09 da quyidagi kartamga 86.00 oxiri ikki ga 3 yettiga uch million yetti yuz uch million yetti ming so'm pul chiqarganman bundan bank komissiya olib qo'ygan bu bo'ladi yetti yuz yetmish to'rt ming so'm keyin принято degan sms keladi tabriklaymiz daromadingiz barakali bo'lsin rus tilida ham поздравляем желаем успехов в бизнесе endi bu pul manga tushganlik haqida sizga aloqa bankdan ochgan zumrad ilovasiga kiraman вот ilovaga kirdim mana uch million yetti yuz ming so'm manga pul tushgan endi монитorриng tugmasini bosamiz mana bu yerda ko'rsatib turibdi tepada yuqorida nol bir nol bir ikki ming yigirma ikki sana turibdi va o'n to'qqizu o'n oltida pul tushgan demak man abed paytda chiqargandim mana hozir yetti soatda pul tushibdi uch million yetti so'm bundan nima demoqchiman do'stlar mana shunday e, davlatimiz bizga bberbank kompaniyasiga yaratib berayotgan qulayliklardan sharoitlardan foydalangan holda yuz foiz qonuniy shaffof kompaniyada ishlab daromadingizni hattoki bayram kuni bo'lsa ham mana bugun birinchi yanvar kuni e, bank ishlamaydi bank xodimlari umuman ishlamaydi e, hamma e, ularda dam olish kuni lekin e, kompaniyamiz bankni sizni shaxsiy kabinetingizga bog'lab qo'ygan va siz e, birinchi sananing istalgan soatida e, e, bu dam olish kuni bo'ladimi yashanmba kuni bo'ladimi qat'iy nazar xohlagan paytingizda pulingizni plastik kartangizga chiqarishingiz mumkin do'stlar man o'zim network marketing bilan ko'p muddat bilan ko'p muddat shug'ullanib kelaman hech qaysi e, сеtivy kompaniyada bunaqa imkoniyat yo'q juda ko'p e, hamkorlar boshqa kompaniyalarda daromadi yetish uchun har xil yo'llar qidirishadi yangi xariddan yetishadi yoki boshqa bir turdagi kashelyoklarga chiqarishadi undan keyin naqd qilib olishadi va hokazo mana shunday bbank kompaniyasii berayotgan imkoniyatlardan foydalanib do'stlar uyda o'tirgan holda qonuniy ishlab daromadlaringizni mana shunday har kuni yechib olishingiz mumkin sog' bo'linglar xayr